Hammaga salom, do'stlar, mening ismim Florix va hozir ketishim kerak. Mashina joyida, hamma narsa olingan bo'ldi. Endi fermaga qarasam bo'lgani. Gap shundaki, men shahardan bir ikkita narsalarni olib kelishim kerak. Chunki uyim kichkina, uyimni kengaytirmoqchiman. Shuning uchun ham hamma pulni oldim. Menda birorta ham hozir narsa yo'q, ya'ni ortiqcha narsa. Chunki shaharga tez boraman, kerakli materiallarni olaman va kelib uyimni kengaytiraman. Shuning uchun ham men shoshishim kerak. Fermaga esa bir necha kundan beri qaraganim yo'q. Men qilmoqchi bo'lgan narsa shuki, do'stlar, bu yerda uy tor, bu yerda uxlash mumkin, narsalarni saqlash, hattoki o'tirish ham mumkin. Ammo ikkinchi qavatga chiqadigan bo'lsak, bu yer juda ham tor. Ha, ikkinchi qavatning borligi o'zi katta sharaf men uchun. Chunki bu shunchalik kichkina uyki, bu yerda umuman yashashni iloji yo'q edi. Men katta qilib oldim. Ko'rganingizdek, bu yerda joy ko'p. Mana shu joyni o'zimniki qilib olmoqchiman. Bu bloklarning o'rniga kichkinaroq bir piksellilardan qo'yamiz va bu yerda yashash mumkin bo'ladi. Mazza qilib tasavvur qilyapsizlarmi, qanchalik zo'r bo'ladi. Shuning uchun ham men hozir shaharga otlanaman, lekin undan avval fermadagi ishlarimni tugatishim kerak. Oppa, ha, mebellar ham olishimiz kerak. Mana bu o'zingiz bilasiz qanaqangi bosh житель dan. Shuning uchun ham birinchi navbatda kelinglar, fermamizni ishini tugatib olamiz, chunki busiz albatta keta olmayman. Bug'doylar bu yerda shunchaki qolib ketadi va yomon bo'lib qolishi mumkin. Ha, do'stlar, bizni Minecraft realistik shunaqangi zo'r server, kim kirsa hayron qolishi aniq. Oddiy Minecraftda mazza qilib yuraverasizlar, fermangiz o'z holicha turadi. Bizda esa yo'q, biz qarashimiz kerak. Bir necha kundan ortiq qolib ketsa ekan, yoki kimdir olib ketib qoladi, yoki yomon bo'lib chirib ketadi. Balki ko'rsatarman, agarda erinmasam. Ha, do'stlar, shunaqasi ham bo'ladi. Так, bu yerdan chiqishimiz kerak, chunki agarda bular buzilsa, chirib ketsa, men kamroq pul olaman. Shuning uchun ham ko'rsatmaganim ma'qul. Так, bo'ldi, hamma narsani qilib bo'ldik. Endi esa ketishimiz mumkin. Asosiysi, так, так, shoshmanglar, mana bu ham kerak emas. Bo'ldi, eshikni qulflaymiz. Endi esa bug'doylarni merga olib borib topshirishimiz kerak, chunki yana qo'shimcha pul olamiz, ozgina oyligimizdan avans. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum assalom. Mana bug'doylarni olib keldim. Pul berishga tayyormisiz? Ha, holi shaharga bemalol borib kelaver. Katta rahmat, janob mer. Aha, faqat tezroq kelda. Xo'p, men kelaman, xavotir olmang. Ha. Do'stlar, merimiz juda ham yaxshi odamda, har doim yordam beradi, hech narsaga yo'q demaydi. Hattoki oyligimni yarmini berdi. Aslida anchadan keyin olishimiz kerak edi. Lekin mayli, do'stlar, hammasiga nima ham derdik, rahmat va bu yerdan ketamiz. Так, yaxshi, orqada hech kim yo'q. Xo'sh, do'stlar, nihoyat yetib keldim. Hammaga yana bir bora salom va mana biz nihoyat qishloqdamiz. Kerakli hamma narsani olib keldim. Sizlar bilan men, o'sha hamma tanigan Florix va bo'ldi. Uyimizdamiz. Oh, qanchalik charchab ketdim, lekin tezroq uyimizni ishini bitirishimiz kerak. Shundagina dam olishimiz mumkin bo'ladi. Aks holda hozir ishni tashlab qo'ysam, qolib ketadi. Buni qaranglar, qanaqangi zo'r narsalarni olib keldim. Hozir shu yerda uyni atrofini yopishtirib chiqamizda. Так, tushunmadim. Огород ga nima qildi? Bu yana nimasi? Так, стоп, огород. Ё-моё, do'stlar, men mana shu narsa haqida aytganim. Nimaga hamma yoq chirib, dabdalasi chiqib ketgan? Men sizlarga ko'rsatmoqchi edim, lekin bunday bo'ladi deb o'ylamagandim. Ё-моё, ha, do'stlar, bekorga aytishmas ekan. So'zlarni ehtiyot qilish kerak. Aytilgan gap otilgan o'q. Eh, yo, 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 do'stlar, bunday bo'ladi deb o'ylamagandim. Ha, mayli. Hozir hammasini tuzatishimiz kerak. Agarda birov ko'rib qoladigan bo'lsa, yo'q, merni ham ishonchini poymol qilgan bo'laman. Так, mayli, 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 mayli. Ferma bilan keyinchalik shug'ullanamiz. Hozir esa tezroq kelinglar, uyimizni bitirib olaylik. Xo'sh, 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 bular bu yoqqa, bu kerak emas, bu bizga kerak bo'ladi. Nima deb o'ylaysizlar? Uyimiz yaxshi chiqadimi? Menimcha, ha, chunki juda ham katta joy ochiladi. Keyinchalik pastki qavatni ham shunday qilishimiz mumkin, lekin ko'tara olmasa kerak, chunki tepada shundoq ham og'ir bo'lib ketadi. Nima ham qilardik, ilojimiz yo'q. Uyimiz kichkina, kichkina uyni sotib olib qo'yganmiz, chunki pulimiz faqatgina shunga yetardi. Kim ko'rmagan bo'lsa, avvalgi qismlarni kanalga kirib ko'rishingiz mumkin. Bu qishloqqa qanday kelganman, nima bo'ldi, qanday meni o'g'irlab ketishdi. Ha, do'stlar, Herobrine chaqirishga majburlamoqchi bo'lishdi, lekin politsiya meni qutqarib qoldi, chunki mer o'zimni g'alati tutganimni bilib, orqamdan kuzatuv qo'ygan ekan. Shunda qo'shni житель aytgan, buni kechqurun olib ketib qolishdi, politsiya chaqiringlar deb va meni qutqarib kelishdi. Так, mana buni olishimiz kerak, bizga kerak, yaxshi. Endi esa uyni qurishni davom etamiz. Faqatgina biroz qiyin bo'ladi bularni o'rnatish, chunki tashqari tarafdan qo'yish kerak. Agar ichkaridan qo'ysak, buni qaranglar, juda ham noto'g'ri bo'lib qoladi va narsa qo'ya olmaymiz chekka joyga. Eh, mayli, nima ham qilardik. Mana bunday qo'yib chiqamiz devorlarni va ularni atrofidan уже qurishimiz mumkin bo'ladi. Так, bu yoqqa yog'och qo'yishimiz kerak. Qani, ha, joyida, yaxshi. Daraxtlarni o'rnatib chiqamiz va bo'ldi. Endi esa yana bir blokka ko'tarsak, shuni o'zi kifoya. Endi esa tepadan tomni yopib chiqsak bo'ladi. Xo'sh, qani endi tepani yopadigan? Xo'sh, xo'sh. A, mana, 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 mana o'z joyida. Mana bu yoqqa qo'yamiz, bu yoqqa. Так, mana, mana va bo'ldi. Hammasi zo'r ketyapti hozircha, do'stlar. Bilasizlarmi, menga juda ham yoqyapti, chunki uyimiz katta va Ko'rkam, shinam. O, menga yoqyapti, do'stlar, hozirni o'zidan, chunki bunaqangi uy hammada ham bo'lavermaydi. Kichkina uyni ikki qavatli katta koshonaga aylantiryapmiz. Ha, mayli, koshona deyishcha endi oshib tushadi-yu, lekin yashasa bo'ladi. Asosiysi, ikkinchi qavatda joy ko'p bo'ladi, shu yerga kravatimizni olib kelishimiz mumkin. Так, hozir men bu yerni qurib olay, o'zingiz hayron qolasiz, qanaqangi kichkina uyda ham qanday katta bo'lishini. Men buni juda ham uzoq vaqt o'ylab yurgandim va nihoyat buni qilishimiz mumkin. Hattoki garajimizni ustida, mana bu yog'ochli joyda balkon qilishimiz mumkin, lekin bu endi kelasi safar. Так, bu yerni yopamiz, bu yerni ham va bo'ldi. Так, mana, ajoyib. Endi bu yoqqa, xo'sh, buni olamiz va, так, mana bu yerga qo'ysak bo'larmikin? Yo'q, birozgina qiyin bo'ladi. O, aha, bo'ldi, bo'ldi, mana bunday qo'ysak. Стоп, yo'q, yo'q, do'stlar, bu teskari turibdi. Ha, axir bu уже avvaldan qo'yilgan bloklarni olgandim. Ha, mayli, hozir sindiramiz bularni, boshqatdan qo'yib chiqamiz. Так, qani, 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 aha, mana, mana, mana. Yaxshi, juda ham zo'r. Xo'sh, afsuski, o'zim ustachilik instrumentlari bilan ishlashni bilmayman, shunga chiroyli bloklar yasay olmayman, mana bunaqangi bir pikselli, lekin hech qisi yo'q, do'stlar, biror kun o'rganib olaman. Endi esa bu yerni to'liq yopib chiqamiz. Tepada shunchaki mana shunday yog'ochli yopilgan kichkina bunkercha bo'ladi. Так, давай, давай, bo'ldi, yaxshi, bu tarafga ham va tepalarni yop. A, sakrash shart emas ekan. Aha, bo'ldi, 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 yaxshi, yaxshi. O, do'stlar, mana bu rostakam респект, chunki menimcha hech qaysi bu yerda yashaydigan odam bunchalik o'zini uyini kuchaytirmagan bo'lsa kerak. Biz birinchi navbatda kuchaytirdik. Ichkaridan hattoki xuddi shunaqangi bir blokli, aniqrog'i bir pikselli oynalarni qo'yishimiz mumkin bo'ladi, derazamiz bo'ladi. Endi qaranglar, qanchalik kengayadi bu xona. Xo'sh, ochamiz, ochamiz. Mana bu qo'shimcha bloklarni olib tashlash kerak va, do'stlar, hayron qolishga tayyor turinglar. Bunaqasini hech qachon ko'rmagansizlar. Так, mana, mana, ochamiz hammasini va yana ozgina qoldi. Oh, do'stlar, mana bu zo'r bo'ladi. Так, yaxshi, yaxshi ketyapti. Aha. Bu tarafini ham olamiz va ozgina qoldi va bo'ldi, do'stlar. Buni qaranglar, qanaqangi katta xona paydo bo'ldi. Kim ishonadi, do'stlar, bu bor yo'g'i kichkinagina 3 ga 3, aniqrog'i 2 ga 3 uy desa, hech kim. Lekin bizda shunaqasi bor va bu yerga hattoki mehmon chaqirsak bo'ladi. Bu yerda agarda, menimcha, devor qo'ysa, bemalol yana ikkita kichkina xonachaga ajratsa bo'ladi va asosiysi, tepaga chiqib ketmayapman. Bu yaxshi. Так, endi ortiqcha bloklarni olib qo'yishimiz yoki biror nimaga ishlatishimiz kerak. Lekin mayli, tura qolsin. Biror nima o'ylab topamiz. Sizlar kommentariyada yozinglar, nima qilishimiz mumkin. Bu uyni balki kattalashtirsak bo'lar. Так, bu yoqqa buni olib qo'yamiz. Olmoslar, aniqrog'i изумруд lar shu yerda qolsin. Telefon kerak emas, chunki hozir, do'stlar, biz fermani to'g'rilashga ketamiz, chunki nima bo'ldi tomorqalarga, hayronman. Bo'ldi. Olg'a, olg'a, do'stlar, tomorqani tozalasak bo'ldi. Bemalol dam olishimiz mumkin bo'ladi. Yaxshi, a, стоп. Killer kravatni tepaga ko'tarib qo'yamiz endi. Mana shu yerda bo'ladi. Yaxshi, ajoyib. Endi bemalol bu yerda yashasa bo'ladi. Daraxtdagi uy bo'ldi. Oh, menga yoqyapti, do'stlar. Так, bizga hozir kerak bo'ladi qo'shimcha sandiqcha va o'z joyiga qo'ysak bo'ldi. Uy yonida. Aha, do'stlar, mana shu yerda endi bemalol yashasak bo'ladi. Pastni esa bilmadim, ish hududi qilamiz. Bu yerda har xil instrumentlar turadigan joy bo'ladi. O, do'stlar, hayotga shunchalik ko'p rejalarim borki, agarda o'lib qolsam, juda ham kulgili bo'lgan bo'lardi. Shuncha rejalar bilan. Eh, mayli, xo'sh, endi esa janob merdan so'raylik. Janob mer, assalomu alaykum. Va alaykum, kelibsan-da. Ha, ha, meni fermam chirib ketibdi. Yo, yo'q, ha, ha, g'alati. O'tgan safar bir qishloqniki ham shunday bo'lgandi. Nima bo'lgandi? Chirib ketgandi. Yo'q, ha, tagidan bilasanmi? Бомж chiqdi. Bu бомж? Ha, yashab yurgan ekan, balki senda ham shundaydir. Ha, hozir tekshirib ko'raman. Tushunursan, do'stlar, men mer yaxshi odamligini bilardim, lekin bunchalik sodda deb o'ylamagandim. Tomorqa tagidan бомж chiqqanmish. Ha, ha, bu yerdan shunchaki suv ketib qolgan, do'stlar, bilmadim, balki olib qo'yishganmi o'zimizni shu yerda ishlaydiganlar, baribir egasi yo'q deb, mayli. Shunchaki hozir qaytarib chiqamiz. Bilib qo'ygani yaxshi, do'stlar. Fermamiz buzilganini bilsa bo'ldi, qolganini o'zimiz восстановление qilamiz, ya'ni qayta tiklab chiqamiz. Tasavvur qilinglar, tomorqa tagidan бомж chiqqanmish. Buni ichida yashab bo'lmasa, do'stlar, tomorqani ichida yashab bo'ladimi? Ya'ni tagida, ha, suvdan nam qilib odam o'lib qoladi. Так, mana bularni ham almashtirib chiqishimiz kerak. Buni yo'q, chopib bo'lmas ekan. Ha, do'stlar, chirigan yerni almashtirmasak bo'lmaydi. Jenrusni eng yomon ko'rganim shuda, do'stlar. Eng birinchi bu yerga kelganimizdagi videoni ko'rsangiz ham xuddi shu narsa bilan kurashgandim, chunki ular juda ham yoqimsiz, lekin hech qisi yo'q, shunchaki olamizda qaytarib ekib chiqamiz. Bor yo'g'i yerni bir marta ag'darsak, hammasi o'z holiga qaytadi. Chirigan yerdan birov aralashib, удобрение bo'ladi. Так, a, yetmay qoldi. Qiziq, qiziq. Hozir, hozir bu yerdan olamiz qo'shimcha yer va bo'ldi. Yaxshi. Zo'r, endi esa suvni almashtirishimiz kerak bu yerda. Suv qurib ketgan, ko'rib turganingizdek, bu yerdan olsakmikin? Ha, ha, mayli, menda chelak yo'q, afsuski, nima ham qilardik? Yasab olamiz. Mana bu yerdagi qo'shimcha yerni ham almashtirish kerak. Bu yerda, ha, temir bor, lekin uni boshqa narsaga sarflamoqchi edim, lekin mayli. Shahardan instrument sotib olib keldim, endi bizga shart emas. Bu yoqqa, bu yoqqa va bo'ldi. Bizda chelak bor. Endi suv olib kelishimiz kerak. Suv, ha, mayli, o'zimizni mana shu tomorqadan olamiz. Keyinchalik bu yerni ham suvini almashtirib qo'yaman bu yoqqa va bo'ldi. O, sekin, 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 sekin. Так, mana endi esa yetmay qolgan urug'larni ham o'rniga ekishimiz kerak, lekin qayerdan olsam ekan? Qo'shnimizdan ozgina o'g'irlasak, menimcha, hech narsa qolmasa kerak. Keyin baribir ekib. Так, стоп, hozir ekib qo'ysam, yetmay qoladi-da. Ha, yana bittasini ola qolay. Chi narsani, shu yetadi degan umidim. Bittagina qoldi, to'rt, beshta chiqadimi desam, eh, mayli, mayli, mayli. Ha, так, так, mana bu yerda bitta qoldi. Chi narsani qayerdan olsam ekan endi? Merdan so'raymiz. Ha, mer, mana buni ham almashtirish kerak, esimdan chiqib ketadi bo'lmasa. Xo'sh, do'stlar, urug'larni olib keldim ortiqchasi bilan. Endi mana bu yerda ham hozir almashtiramiz. Birinchi navbatda bu yoqqa ekib qo'yishimiz kerak. Bo'ldi, boshqa joyda qolmadi. Endi esa buni kovlaymiz va nima? Стоп, narvon. Nahotki bu yerda ham бомж bo'lsa? Ha, hozir men bunga ko'rsatib qo'yaman, do'stlar. Men tomorqam tagida qanday bo'lishini yashash. Mer haq ekan. Men esa uni shunchaki qari, ishonuvchan deb yuribman. Bu yerda esa rostdan ham uyim tagida kimdir bor va balki u бомж bo'lmasa-chi, do'stlar, balki, ha, zombi kir, yo'q, do'stlar, zombi kirib olgan bo'lishi mumkin, chunki zombilar kovlashni bilmaydi. Так, mayli, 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 hozir, hozir. Так, bu yerda bo'lishi kerak. Qilich, qilichli instrument. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Endi, do'stlar, esladim, esladim, chunki juda ham ko'p instrumentlar yasaganman. Qilichni esa deyarli yasamaganman, ishim tushmagan. Endi esa bu yoqqa tushishga to'g'ri keladi. Так, ma senga, xullas, uyimga kirmaslik kerak edi.